Yo'q, hammaga salom, sizlar bilan birga Luke Putinni ko'rib turgan edi mana shu One Block'da выживание. Xullas, orqamdagi ko'sa shedir, quyosh umuman четкий bo'lib turibdi-ya. Xullas, buni просто bitta приложение скачать oldim. Xullas, sizlarga bitta iltimosim bor. Videoga like bosish va kanalimga obuna bo'lib qo'yish. Sababi esa 67 подписчик, bu nima bo'ldi? Obuna bo'lsanglarchi. Evaziga esa biz Minecraftda judayam гигантский ferma quramiz. Judayam katta bo'ladi, ishoninglar. Xullas, men ham video oluvdim. Hech narsa qilmaydi. Biz mana shunaqa chiqamiz. Kim bilmaydiganlar bo'lsa, mana shu narsa bo'ladi. Xullas, videoga like bosib, kanalimga obuna qo'ying. Xullas, shanim asosiy anaqa o'tib oling. Xullas, do'stlar, qanaqa qilib video bu xotinim narsa qurib bam video bo'lib qolibdi. Qanday bo'ldi? Xullas, qanday bo'ldi degan savollarga javob. Men telefon o'ynab video otgandim. Birdaniga buvim chaqirib qoldilar ish qilishga. Ish qilishga bordim. Ana so'qtirdim, so'qsa bo'ladi. So'qtirgandan bitta yo'q qolibdi. Mayli, endi kuchamiz. Xullas, bu shader чёткий. Kechqurun bo'lganda qanaqa чёткий ligini ko'rasiz. Atmosferani qaranglar, dahshat. Endi yana qazamiz. Bunga masalan katta mol ferma qurish. O, darrov daraxt chiqdi. Omadli boshlandi aytsam. Yana daraxt chiqishi, menga ko'proq daraxt kerak. O, sandiq, bitta sandiq. O, daraxt, mana bu пшеница, urug' va yana tuxum. Ortiga chiqarmikan? Eh, chiqmadi. Mayli. Ketdi, orolni bizni kattalashtiramiz. Bam va bam. Endi yana qazamiz. Bo'ldi. O, yana daraxt chiqdi. Qo'y, yaxshi do'stlar, yaxshi davom etamiz. Videoga albatta like bosishni chiqarmang. Like va bitta obunani ayamang. Siz o'tgan videoda bitta like va 7 просмотр ko'rib odamlarga bitta like va bitta obuna bo'libdi. Mana shu o'zi katta baxt. O, daraxt chiqdi, yaxshi, zo'r. Endi orolimizni ozgina mana shuni kattalashtiraylik. Bam, bam va yana bam. Bo'ldi. O'tgan videoda loyim tiqilib ketdi. Bir стак, 1,5 стак loyim bo'lib ketdi. Hozir esa ular judayam kam chiqaryapti. Oldin daraxtga harom. Ular oldin daraxtga zor bo'layotgandim. Endi daraxtga umuman nomi qolmadi. Hop, o sandiq ichida esa почти xuddi shunaqasi. Men bu kartani bitta sirini bilib qoldim. Ko'pincha bir xil sir chiqarilgan. Yo'q. Mayli. Hammasiga просто kulib qo'yamiz va oramizni kattalashtiramiz. Manimcha нормально davom etamiz do'stlar. Bitta sandiq olamiz va daraxt. Mayli, qo'ldan ko'ra yomon emas. Yana daraxt. Zo'r. Omadli boshlanyapti. U yana daraxt. Zo'r hozirda maydalasi 40 ta daraxt bo'ladi agar maydalasi. U yana bitta endi bo'ladi 44 ta. O, graviy. Mayli, orol kattalashtiraylik. Bam. Bam, bam va bam. Mashga qo'yaylik. Bam, bo'ldi. Endi yana ozgina qazamiz. O, ichida esa paqir so'yli paqir. Zo'r, omadli boshlandi do'stlar. Hozir. Shuni qo'yib qo'yaylik. Agar suvli paqirim tushib ketsa, yomon bo'ladi. Topiladi. Mana shu ya. Biz hozir tizimni qilamiz, sindiramiz. Suv quyamiz. Bismillah. Tushamiz, o'rtaga bam qilib blok qo'yib qo'yamiz va tayyor. Suvni olamiz, sandiqqa solamiz. Hozir men maqsadim katta, ana birinchi maqsadim hozir katta daraxt ferma qurish. Qurib bo'lgandan keyin molxonaga o'tsam ham bo'ladi. Shu yerga bam. O, ключ, qanday omad, a? Qanday omad. Xo'p, yaxshi. Ketdim, qarab, endi kattalashtiramiz. Endi bir stak daraxtimiz bor do'stlar. 14 to'rtga ko'paytirsak, o, fuck you! Va daraxt, va bir stak daraxtimiz oshib ketdi do'stlar. Ne qilamiz? Va bizga yo'q, qanaqadir upgrade berdi do'stlar. Mana qanaqa upgrade ekan? Umid qilamanki, tosh chiqadi va chiqdi, va chiqdi. Bu safar chiqarkan bizaga New Mobs, anaqa sigir, tovuq, grina, anaqa miyoti, qovoq va tarvuz. Endi do'stlar, mana daraxtlarni ko'tarishni boshlaymiz. Oddiy daraxt emas. O, o'sha suv ketibdi. O, zo'r, zo'r, zo'r. Mana aylantirib olamiz. Keyin bitta crafting table albatta. Nega yasalmaydi ya shu crafting table? Bam, bo'ldi. Endi plantamiz birinchi crafting table. Bam. Qo'yil. Qo'yil. Ne qo'ymayapti? Shuni ko'p yashaymiz, orolimizni kattalashtirib. Manimcha shu daraxt mofer, mana qurishga bemalol yetsa kerak ya. Qanchalik ko'p. Hamma orolimizni mashqgacha kattalashtiramiz, keyin nima qilamiz? Men ota o'sha daraxt ferma 5600 uzun o'ylab topdim. Ismi zo'r. Biz bu janjal bo'lyapti. Yana boqam ikkita kattalashtiramiz. Ikkita bo'ldi. Bam, va yana mana tugab qoldi. Yaxshi, yana menda 64 ta bor. Kattalashtiramiz. Bam. Tepaga, teparoqga bam, bam, bam. To'g'ri kattalashtirish kerak orolni. O'sha kechqurun ekkanchi she'rga baho berdinglarmi? Mana qaranglar. Qani quyosh. Wow! Quyosh boshini ko'rsatsa eng maroqli narsa yo'q dedi. Endi mazza qilib quyosh. Quyosh boshini ko'rsatamiz. Chiroyli bo'lyapti. Xuddi real hayotdagi anaqa bu meda quyosh. Shu pam pam. Endi esa bu yoqqa pam va pam qo'yil. Endi bu yoqqa ikki blok. 1 2. Oppa, бля, shu paytda nima orol ko'tarishim, reys yana qilmayman. Fakir qo'yib qo'ymadi-yu. Ya qo'yib qo'yma. Uzr. Nima oldin ko'tarishim, anaqa qilmayman, sababi bilasiz o'zinglar. Hamma yoqni mufyoni qurib tashlasam, o'zimga kichkina bo'lib qoladi mana bu joy. O'shanga Uy. Namchi qo'rqitadi ya bu. Bam. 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 Bam va yana bam. Bo'ldi, shuncha katta bo'ldi do'stlar. Bu yoqqa ham. Mana daraxtim yetmaydi, daraxt ham qurishga. Amma hammasiga prosta kulib qo'yamiz, to'g'ri? Bitta, ikkita, uchta ketdi u yoqqa. Umid qilamanki, hozir mobil spam bo'lmaydi. Spam bo'lsa, rasvo bo'ladi. Billat do'stlar, от души kam yog'dim bo'lib ko'rib turasizlar degan umiddaman. Mana endi bemalol dara firma ko'rsam bo'ladi. Mana shu yerdan katta qilib ko'raman. Qani unda poshli. Ketdi u yoqqa. Bitta, ikkita, uchta, uchta, to'rtta, beshta. Yettita qilamiz. Shuncha yetar, ketdi u yoqqa. Yana bitta blok yetadi. Ketdi u yoqqa. Nima bizda? Ko'zga ko'rinadi mol. Yetar shuncha blokda, ketdi u yoqqa. O, qo'lim yetdi shuncha zo'ra. Nima? Bitta, ikkita blok qo'yib ketdim, qattiq. 6ta qoldi. Mana shunday va tugadi do'stlar. Ajoyib, juda ham ko'p joy qurib tashladik. Ammo endi topshirmashmidi? Da bitta odam qanday baxt. Mana qo'lda qazib o'tiramiz. U daraxt chiqdi yana. Hamma qo'lda qazish ham yomon emas. Sabrdagi sari oltin deyishi. Hozir shu daraxt yana 5 minutga to'laydi. Keyin hamma narsani qilib tashlayman. Mana 4 ta mana daraxt bor. Endi esa bam bam bam. 30 ta mana yasasam bo'lar ekan. Yaxshi. Bang! Shunaqa baqang kelib keladi shu payt. 30 ta yetib qolar. Yetadi. Endi bo'layman. 2ga bo'lib oldik, endi bu yoqqa. Lekin qorong'i qaranglar, xuddi anaqa qo'rqinchli bir uyga tushib qolgandek. Shu shedr uchun bitta like bossang ham arziydi. To'g'rimi? Va menga yana yetmay qo'y. Nima bo'lib qoladi? Har doimgidek. Bam. Shundan hali ortib qoladi bunaqada. Shunday. Yana 12 tani yetmadi. Yana ikkita daraxt yetadi. Nega böyle shunaqa ya? Kerak paytda chiqarmaydi, kerak emas paytda chiqaradi anaqa daraxt. U endi beryuzli daraxt bor. Iloyi boshimga uraman menga jigarim taxta ber. Minecraft. Yo'q, tochka. It is haram, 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 haram. Qochdi. Hamma dechoshka ekan. Qarang. Pip pip pu. Pip pip pu. Pip pip. Qacha. Annayni. Ezinki odammi? Bam. O daraxt. Zo'r, zo'r, zo'r. Iltimos, jigarim daraxt ber. Sen udaliq etadi. Agar bugun mingta blok oladim, ming olmaz sen udaliq tashlayman deydi. Va nihoyat yomg'ir yog'di. Qancha bu yog'imlar menga ishonmagan qizlarning ko'zgusi. BDV kanali Shohrux. O! Shohrux shunaqa deydi. Hechamisizlar? Yotib olib qazyapman sizlar, lekin bittayam chiqmayapti. Nimaga chiqmayapti bu yaramas daraxt? Yarim daraxt chiqmayapti. O sandiq. Suli paqir. Omadni bo'shani hozir solib qo'yaman. Hozirroq. Buni qoqsam bo'lmaydiman, jallob. Manyoni burningni qoqaman. Yil. Yamal. Shu narsa bitta. Oh, ko'chikda do'stlar, endi qo'y bilan tezroq kech qolgacha uxlayveraman. Palla. Bu yerda daraxt chiqishim xohlamayapti shekilli. Do'stlar, bir sekundda qarasam qachon chiqadi bu jigarrang daraxt? Oqiga boqman o'tdi. Endi o'zimizga instrumentlar, asboblar yasab olamiz. Bunaqa palkadan bunaqa lappa va bunaqa bolta. Bulardan ko'p yordam beradi hali. Zaryadkam kam qoldi do'stlar. Obbo. Ye, anaqa nima nima to'g'ri. Va qo'yman ishlar qancha payt kutdim, yana bir chiqsa zo'r bo'lardi. Endi 200 ta blok kavlagandan keyin chiqadimi? Manimcha yetar. Tekshiramiz. Tekshirib 5600 so'm keldi bu yerga. 5 ta. Neyse, men olsa yashashim mumkin. Yashashim mumkin, yashashim mumkinmish. Uni tilni ham qottirib oltiga o'qiyman. Umid qilamanki yetmaydi. Ertaga necha qoldi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ta yetmay qoldi. Allat. Hammasiga prosta kulib qo'yib yana qazamiz. Tezroq chiqsa ham yaxshi bo'lardi shu yaramas daraxt. To'g'ri, eksam cho'chqani bo'lasan harom. Qarang do'stlar. Kallasi o'zini tanasidan ko'tdi. Minecraft logikasiga qoyil qolaman, lekin bitta zarbada emas, ikkita zarbada uxlatib qo'yaman. O'zi go'sht ham tushmaydi. Itmi? Suv satiq. Billa, tezroq chiq, appayni sandiq ichida esa bir xil narsalar tashlaydi. Shu kartani bilib qoldim do'stlar, ko'pincha bitta narsa chiqarar ekan. Va nihoyat yana bitta chiqarsa zo'r bo'lardi. Sen umuman odam tashlamay edim. Bir umr deb hazillashardim. Bir umr. O, qo'y chiqdi. Qachi? Necha minutdan beri o'ynayapman? 18 minutdan beri o'ynayapman nima? Manimcha yetadi, qochdi. Xullas, yetarkan do'stlar. Vaqtimga. Va nihoyat daraxt filmi 5 filmi tugatdim. Oltita, 7. Endi qaranglar, hisoblashni o'rgataman. Mana bitta blok teshib olamiz, mana qilamiz, teshib olamiz. Bitta daraxt qo'yib olamiz. Loy. Ya balla shundan xato qanday xato qilish mumkin edi deydi-yu. Rahmat. Endi yo'q, ikkita blok beramiz. Bitta, men 3 ta blok yetar. Tushunasizlar, qo'yasizlar. U yoqqa 2 blok berasizlar, bitta, ikkita. Mana shu uchinchisidan sindirasizlar, qo'yasizlar. U yoqqa ham xuddi shunaqa. Bundan mana shu yerda. Hozir yo'l ochib qo'yamiz do'stlar, men kirishim uchun. Lekin mana bu yerdan davom ettiramiz. Bir blok qilaman. Mana shu yerdan. Mana shu yerdan. Endi sindiramiz. Qo'yamiz. Bitta, ikkita, uchinchi blokdan sindiramiz. Qo'yamiz. Voy jallab. Bitta, ikkita, uchinchisini sindiramiz. Qo'yamiz. Yo'qdan bitta, ikkita, uchinchisidan sindiramiz. Qo'yamiz. Ana. Endi daraxtni ekib chiqishimiz kerak. Qarang do'stlar. Yoqqan bo'lsa addi zo'r yozib chiqinglar. Sizga ishonaman. Xullas, antayam yana anaqa olaylik. Daraxt bormikin? U ikkita bor ekan. Yaxshi. Zo'r degan ham bo'lardi. Endi hamma narsani sandiqqa joylashimiz kerak. To'xta, to'xta. Ovqat o'zimga olib qo'yaydi. Xullas, o'qo, necha yildan kimdir balki ani kaltakasini ham ularamiz, to'g'rimi? Da, kaltakasini. Necha yildan keyindir. Buni ikkita bosamiz, daraxtlarni ekib chiqamiz. Bu yoqqa san bitta ye, san ham bu yoqqa bitta ye. La la la, chotki bo'ldi ya do'stlar. Mana endi surilib etamiz qo'yga. Lapatamizni solib qo'yganimizni tushunamiz. Endi menga ko'proq daraxt kerak. Agar bu qismni udalamiz, keyingi qismni albatta o'sha katta molxona quramiz. Qurish menga cheksiz daraxt kerak bo'ladi. O, darrov chiqishi o'sha daraxt deganni. Qachon? Menga juda ham ko'p resurs kerak bo'ladi. O'tma, o'tma. Qochib turlaring, sen ham qo'rarkansanlar. Tezroq molxona qurmasam, o'zidan ketib qolyapti. Bas do'stlar, men afrikalik qilmoqchiman-da, o'sha kutmoqchiman daraxtlar. O'shini. Men hammasiga kulib qo'yib yana qozamiz. U molchi nima bo'lib ko'payib ketdi. U daraxtlarni qochib. Yana daraxt ekish imkoniyati bor deydi-yu. Ketdi daraxt ekamiz. Daraxtni mana shu deb bam. Ketdi endi uni sindiramiz. Va iltimos upgrade ber menga. Qochib tur. Semiz. Upgrade bermadi. Hemen tabriklayman. Xolos, nechta blok olaman? Bundoq ko'rsangiz bo'ladi. 217 blok olaman. Ko'rdingizmi? Mana. Endi yana ko'raymiz. Masalan, qanaqa qaramasa kommunikatsiya bo'lsinlar. Yo'q, qo'y. Qo'ymas. Qo'y. Bo'lardi. Uchta ham bola 3 ko'paytirsa 12, 12ni 6 ga ko'paytirsa necha bo'ladi? 12 ko'paytirsa hozir tekshirib qo'yamiz. Bam. Qilamiz. 12ni 6 ga ko'paytirsa 24 bo'ladi. Shu hammasi aytgan qo'rtirda yemanda. Hozir 36 bo'ldi. Hozirchalik platformasini ko'rsa bo'ladi. Hozir kichkina qilaman-da, kecha juda ham katta qilaman. Sizga va'da beraman do'stlar. Yo'q. Biz menga juda ham ko'p daraxt kerak. Ular yaxshi o'smayapti. Yo'q, ko'p. Aytgancha menga somon ham kerak ularni olib kirishga. Hamma. To'g'rini olib kirsam bo'ladi. Manimcha men bu yerda aslida xato qilganga o'xshayman. Hammasiga kulib qo'yamiz, ishni davom ettiramiz. Hozir kichkina, lekin katta qilamiz. Juda ham katta qilamiz. Ochib tur. Mana o't. Hozir bo'lsa kichkina fermacha qilib tursa yaxshi bo'lardi. Ana shu naroqdan kichkinacha bo'ladi. Ochib tur. Kerak resursni olamiz. Ketdik. Hozir kichkina bashdan ferma quramiz, kichkina. Man narsa kichkina bo'lsa ham qurdim. To'xta, to'xta, zo'r bo'ladi. Bir xil bo'ladi. Qochib tur, menga ozgina kerak, ozgina. Qochib tur, qochib tur. 27 ta yetadi. To'xtang, to'xtanglar. Voy, nima qilib fermamni yopishtirgansanlar? Kichkinacha ferma qurdim. Ana. Endi qochib turlar. Sut olsam bo'ladi aytgancha. Voy, maza qildim. Endi hammasi urib ekanmiz. Oldin esa деревянный ботинка olamiz. Qaniydi? Mandan iya. Voy, manaqa. Iya. Ekan-ku, yugurib qo'lni bunaqa bor ekan, xullas. Bo'ldi, mana ya'ni ботинка ni olamiz. Ketdik, suramiz. Mana, mana, mana. Mana, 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 mana. Zo'r, zo'r, zo'r bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. O, daraxt o'sdi. Aytdim, daraxtlar 5000 har doim o'sgan hamda ishlagan. Mana hammasini ekib tashlaymiz. Bo'ldi. Ketdi, endi daraxt chopamiz. Boltani qo'lga olib, daraxt chopishga olg'a. Shunaqa muddat o'tkazmaganimda. Zo'r edi. Umid qilamanki, yetadi deb o'yladim, yetmadi. Endi sindirib olamiz. Bo'ldi. Yo-mo-yo! Man daraxt ham o'sdi, voy. Bugun hozir 000 man chiqib o'tganda daraxt o'sdi. Oy-oy-oy. Endi menga ko'p kerak bo'ladi. Hop. Manimcha 18 ta yetmaydi. Yana qilish kerak. O'zi iltimoslardan ham yobunib olib qo'yinglar. Bitta iltimosim. Bitta. Bo'ldi. Tezroq molxona tugatiydi. Juda ham qiyin bo'lib ketdi. Tezroq qurib tashlash kerak. O'tgancha yana menga ham ko'p daraxt kerak. Sababi anaqa ochib bor. Man ko'paytirib yetasan. Bu ham to'g'ri. Ular kechqurun bo'g'otda so'ng mobla aniq spam bo'ladi. Va nihoyat tugatdim platformasi. Meni o'zi uchun yana tuxum qo'yish o'xshaydimi? Bundan platinda platinamizni birinchi tuxumni ham oldi do'stlar. Oldim. Endi bizga ko'pgina tayoqchalar kerak. Shunchasi yetadigan umiddaman. Va yana daraxt. 3 ta mashina. Men hozir topor yasab turar edi. Sababi esa mana bu daraxt chopishga. Chopamiz, Bu kam bo'lsa ham, lekin normalniy bu yerda 4 normalniy. 4 ga 4, 16, 19 bo'ldi. Zo'r, judayam zo'r. Endi biz mana qanadan 12 ta solar ekanmiz. Hadi 12 tami? Bu kamku. Mayli. 5% qoldi. Bismillah qilib turamiz. Ishini yopamiz. Zarkani olib nargiga qo'yamiz. Agar do'stlar video olinmayotgan bo'lsa, olinmayapti. 12 bo'ldi do'stlar, mana 12, 16 bo'ldi. 11 dan beri o'ynayapman. Shuncha yarim soatlik video uchun bitta like bossang ham o'rdinglar. Va mana yana yetmay qoldi. Yetmaydi, конечно. Endi yana qazamiz deganda lapat ham sinib qoladi. Men bitta musorlarni tashlab yuboraman. Ko'z oldimdan musor tashlab yubordim. Ko'z oldimdan musor tashlab yubordim. Dedim, boshqa ham daraxt bo'lsa yaxshi bo'lardi. Ana ikkalamizga bir qarab kelaylik. Sizlar nima turibsizlar? O zo'r o'syapti do'stlar, mana. O'syapti. Sizlar nima turibsizlar? Video. U mana shu daraxtning ko'kka qochib tur. Men o'tsa. Bo'ldi, hozir yana yasab tursam bo'ladi. Buni bam qilamizda. Yana 3 ta yasab olamiz. Zo'r ketdi, qo'yamiz. Bitta, ikkita va uchta bo'ldi mana. U anta urug' tushdi, uni ham ekib olish kerak. Albatta ekish kerak dedi. Bo'ldi. Bitta, ikkita bo'ldi. Bilan tezroq yana o'sish kerak. Mana bilan yo'qotaylik. Ketmon kerak bo'lmaydi, shuning uchun ketmon bilan tez tez yo'qotib. O'yga qaranglar. Bo'l. O tushdi yana bitta. Yaxshi. Ikkita tushdi, zo'r. O uchta. Gap bo'lishi mumkin emas va bitta ortib qoldi. Qanday baxt. Qani ketdi yana. Qochib tur. Qochib tur, bo'lmasangga. Sen yoqqa qochib tur, donman. Tur, qochib tur. Ma. Udir. U yana bitta daraxt olaman. Ber o'zi daraxt kerak senga. Olsa shunaqa bo'larkan. Ammo Xudo xohlasa yana tez tugatamiz. Tamam. Ya. Uchta. Bitta, ikkita, uchta, bitta. Yana nechta kerak? Bitta, bitta, uchta, to'rtta, beshta. Beshta kerak. O, birinchi marta qornim och qolibdi. Nyam, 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 nyam. Qochib tur. Voy bo. Tezroq molxona tugatmasam video cho'zilib ketdi. U vanna qo'yi yana chiqdi ya. Yana chiqdi, u yana chiqdi, yana. Menga ko'proq kerak. Mayli, yetadi. Nima qilamiz va yana yap, bitta tugma yasab qo'yaman. Oltita yetarmikin, a? Nima deb o'ylaysizlar? Qo'y tushib ketdi. Qo'y tushib ketdi. Hozirgina ko'rdim. Yomon kunlarni shu bo'lsa, bitta ortib qoldi. Mayli, ancha yo'q qo'yaylik, chiroyli. Endi yana ozgina ikkita yetmayapti, ozgina daraxt yetmayapti. Qochinglar, qochinglar, qochinglar. Sizga uy deyarli tayyor bo'ldi. Yuh. Tezroq o'tkaz. Yana bitta omad. Qaranglar. Davay, davay, davay. Hozir o'tkazing to'rtdan. Nima yana bitta? Yana bittasi bo'lmaydimi? Bajarish kerak edi. Endi esa bizga cho'p yetmayapti. Ketdi u ikkita. Va nihoyat tugatdik. Bo'ldi, endi to'g'rini o'qiramiz. Semena mana. No tipi tipi chapa chapa rubi rubi dava dava. Nima degan bitta jo'ja qolaman. To'g'ri to'g'ri. Mayli, ma. Ya, ke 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 ke. Ishni yopib olamiz. Va buni ekib qo'yamiz. Bam, endi esa buni oyoqda boramiz. Qo'y, sen yangi uyingga yur, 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 yur. Mayli. Oy, ye, hozir shuni bir O'sha mana videomiz tugatdi. Umid qilamanki, videosiga qiziqarli bo'ldi. Biz mana bu kichkina fermani qurdik. Men To'g'riga mollarga qurdik va mana bunaqa daraxt ferma qurdik va uyimizni katta qildik va ko'p narsalar qildik. Video juda ham qiziqarli bo'ldi deb o'ylayman, do'stlar. Sizlarga bitta iltimosim, bitta like bosib kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar. Sizlardan bir bu yarim soatda like Luke MC bo'ldi. Keyingi videoni ko'rguncha xayr. Tursinglar ham tozalab yuringlar.